Assalomu alaykum. Bugun jami oshxonasida Gamze annam bilan turk taomnomasidan eng zo'ri shohi merjumek sho'rvasi, ya'ni chichli sup qilamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Boshladikmi? Assalomu alaykum. Boshladik. Su saldık. Endi qancha qaynash kerak bu? Yarım saat. Yarım saat qaynadıktan sonra hazır. Ha. 30 daqiqadan keyin tayyor bo'ladi. Merjimek sho'rvasi uchun maksimum artishlar, tayyorlashlar bilan 40 daqiqa vaqt kerak ekan. Kutamiz. Tayyormi? Ale. Güzel. Zor ha? Güzel. Zor. Zor. Mana bugun merjimek sho'rvasi qildik, ya'ni chichichni sup. Annam, Gamze annamga kattakon rahmat. Yana albatta onam bilan birga turk taomnomasidan eng sara-saralarini tayyorlaymiz, to'g'rimi? Afiyat olsun. Rahmat sizga kattakon. Rahmat. Yana biz bilan birga qolinglar. Agar video yoqqan bo'lsa, kommentariya, like bosib qo'yasizlar. Yana turk taomnomasidan qaysi taomni birga tayyorlashimizni xohlaysizlar? Mas'ulimiz.